30lik novos, mana yonidagi 120lik novoslardan ancha katta. 32,5. 32,5ga sotiladi. 19. 19. Telefon nomeringizni aytib yuboring siz. 91lik. 91lik. 606. 606. 50 70. 50 70. Bu maydalar 14dan, bularni 15dan kami bor hozir. Kichkinalari? 14dan kami bor. Nariyog'i 15ta. Buqalar nechi puldan deyapsiz, aka? 21dan. Ikkalasi ham 21danmi? 21 milliondan kami bor ekan. Bittasini bo'yi 120ga yaqin, bittasi 25. 125 atrofida. Savdosi qanaqa bo'ldi bunlar, aka? Hali savdo bo'lgani yo'q. 21dan kami bor. Ovozlar. Omad. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, hurmatli chorva ishqibozlari. Bugun 29 mart 2025 yil, hafta kuniga shanba. Videolarimiz Andijon viloyati Oltinko'l tumani Oqtepa chorva bozoridan bo'lyapti. Videodagi xato kamchiliklar uchun oldindan uzr so'raymiz. Videolar yoqsa like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishingizni so'raymiz. Hop. Bu Oqtepada endi asosan novvoslar bo'ladi. Novvoslarni narxlarini chiroyli qilib surishtirib, narxlarni yoritib berishga harakat qilamiz. Bitta bitta like bosib, arzimas mehnatimizni qo'llab-quvvatlab turasizlar. Nechi pulga bordi aka novvos? Aka, hali uydaga yo'q. Ha? Ha, savdo bo'ldimi? 19 million 300 mingga oldim. Ha, oldingiz. Foyda bersa sotaman, aka. Foyda bersa sotaverasiz. 19 million 300 ga sotdim. Bo'ylari Bo'ylari 120. Bo'ylari 120, balandroq ham chiqishi mumkin. Nechi pulga berib yuborasiz oxiri? Ha, bizga foyda bersa sotamiz da 1 million. 20 ni vaqtida sotaverasiz. Ha, 20 avval sotib yuboraman. Mart kelib Bozordan telefonlashaveraymi? Ha. Bo'ldi. Sizdan chiqib qolmadi. Telefon nomeringizni aytingda. Ismingiz nima? Omadjon. Telefon nomeringizni ayting, siz постоянно bo'lasiz. Постоянно bo'ladi, siz aytib qo'ying. Bo'ladi, endi qo'yaverasiz. Aytmay qo'yasizmi? Yaxshi. Ha, bo'pti. Bozorda sotar ekan, lekin yaxshi novvos ekan. Bunisichi bunisi? Bunisini ham oldingizmi siz yo sotyapsizmi? Nechi pulga? Nechi pulga bordi? 17,5. 17,5 dehqonchilik sizga. 17,5 ga sotilmadi. Bo'ylar 120 atrofida, 120 ga yaqin. 17,5. Nechi pulga bordi ekan? 17 ga. Bo'ylar 125 atrofida chiqar, 17 millionga sotilmayapti. Biz o'zimizni jaydarni otardi. 17 million. Hop, novvoslar qaysi qaysi? Boring, boring. Qani? Men rosa qiziqtirib qo'ydim. Kimdan ekan egasi? Sotildimi bu? Nechi pul deyapsiz? 23 kami bor? 23 million kami bor ekan bu. 23 million. Bu qolganlari kimdan? Sizdan emasmi? Egasimi ekan bular? Bu maytda bir degan chiqdi-yu, bo'ylari 140 balandroq. Nechi pulga bordi bu sizlardanmi? Kimdan ekan? Ha? Qanchaga? Qancha? 32,5 ga sotildi. Bo'ylari 140 dan balandroq chiqadi bo'ylari juda. Yirik novvos, mana yonidagi 120lik novvoslardan ancha katta. 32,5. 32,5 ga sotildi. Kattasidan katta qoladi. Ha. Ana oling. Kichkina oling. Qaysiga savdo qilyapsiz? O'ngami? Qancha? 19 beryapti. 19. Hammasi sizdan bu yerdagilar? Bu ikkovi kichkina menda. Ola bilan nima? Ularga 15,5. Ularga 15,5 dan, bunga. Bunga 19, a? Bunga ham 19. Bunga 19. Telefon nomeringizni aytib yuboring siz. 91lik 91lik 606 606 50 70. 50 70. Telefon qilaverasiz, mana bunaqa olsa kerak bo'lsa. Mana 15,5 dan. Savdosi bo'lyapti mana shu ikkitasi. Bo'ylari bir 15 dan balandroq. Novvoslar yaxshi chiqdi. Katta novvoslar ko'p chiqdi, xudo xohlasa. Qanchaga bordi? Necha pulga bordi? 25 million desam yo'q deyapti. 25 ga berilmayapti. Bo'ylar 1.25 atrofida chiqadi, 25 millionga berilmayapti. Xo'p. 25 ga yo'q. Ular yaxshi so'yiladigan novvoz ekan. Orqasi kimdan ekan? Nechta? Bular kimdan ekan? Bu qolganlar kimdan? Bular kimdan ekan? Bular bilmayman, bular nechilar. Sizlardan emasmi? Egasi yo'q shekilli. Kim mana zo'r narsa ekanda, mana shuni narxlarini so'rab ko'raylik. Qancha savdo bo'lyapti? Ha. Hali ekan, bemardan. Bu yerda men sotganman. Necha pul bo'lyapti savdosi? Ha? Qanchaga? Qanchaga ziyon qiladi? Qancha? Narx 17 million 300. Bo'ylari 1.20 atrofida 17 million 300 ga beriladi. 17 ziyon qilgani uchun bedirmadi. 17 million 600. 17 million 600. Kelaman. Ikkalasini hammi? Kimdan ekan ovozi? Ko'ravermi? Necha puldan bular? Bu maydalar 14 dan bularni 15 dan kam bor hozir. Kichkinalari? 14 dan kam bor. Nariyog'i 15 ta. 15 dan kam. Hammasimi bu yerda? Ulardan hammasimi? Nechtasi? Aradan 3 ta qoladi. Bu yoqda 6 tasi ekanda. O'g'limga ko'rsataman deb olib, uni Bular 15 dan dedingizmi? Ikkovini 14 dan kam. Ha, 14 dan kichkinalar. Nariyog'i 15 ta. Telefon nomeringizni aytib ketasizmi? 99lik 537 09 78. 0978. Adresingiz qayerda? Madiyarchi. Maydachi. Telefon qilaverasizlar. Ovozlar kerak bo'lsa baxmal. Bular mesnimi? Mesni mol. Mesni mollar. Mesni mol. Mollar kimdan? Ha, hamma yo'q. Sizdanmi ovozlar? Sizdanmi? Uchalasi. Yo'q. Ha, bittasimi? Necha pulga bordi bu? Yo'q. Qanchaga bordi? Bo'ylari 1.15 plus minus. Necha pulga bordi oxiri? 15. 15 millionga sotilmayapti. Qolganlari kimlar ekan buni? Ikkitasi. Egasi yo'q ekan bular. Albatta, qo'rqinchlar Kimdan ekan ovozlar? Sizlarlar? Nechtasi? Nechtasi? Uchovi. O. Sariqlar ham ular. Savdolari qanaqa bo'ldi? Savdosi 16 dan kami bor deyapmiz. Aha. 16 dan 14 beryapti narigisi. Nari chekkada egami? Qiziligi. 14 ga berilmayapti. 16 dan kami bor. Endi menga ham birov qo'shib bersa. Menga ham jiddiy qo'shib bersa. Telefon nomerini aytasizmi? Pastda ham bo'ladi. Ya endi. Nima bo'pti? Aytib qo'yavering, mabodo qiziqqanlar bo'lsa, sotilmay qolsa, 93lik. 93lik 109 109 94 75. 94 75. Son qilaverasizlar. 16 dan kam bor dedingiz bular. 16 dan kam bor dedingiz. Ha. 16 dan kam bor. Kichkinasiga 14 ga berilmayapti mana shu. Bular kimdan ekan? Sizdanmi novvoslar? Nechi puldan deyapsiz? Ular 16 dan kami bor. 16 dan kami bor a bular. Bular bir 10 dan balandroq ham keladi. 16 dan kami. Savdolari qanaqadan bo'ldi? 13,5 million demak. 13,5 dan optim. Berilmadi 13,5 dan. Bular o'zimiz jaydari bari. Местный. Местный. Telefon nomeringizni aytib ketasizmi? Bozorda sotasiz. Ha, bo'ldi, bozorda bersin. Hop, buyoqda. Nechi pul bo'ldi? 7,5. 7,5. Hunajimmi? Hunajimcha 7,5 ga oldi. 350 kilo vesi borda, 350 tepasida vesi borda. Misol 5 million. Bo'lmasa u birinchidan oling. 15 kam. Xo'p. 17 kam. Haligi Terib beradi, narsa yegandan keyin keladi. Nechi puldan deyapsiz novvoslarni? 7 dan kam bor. Narigi 15 dan ikkita. Ikkitasi 15 dan, bular 17 dan kam. Savdolar qanaqadan bo'lyapti? 16, 16 2 ana so'rang. Kattalarni. Telefon nomeringizni aytib keting aka. 94lik. 94lik 507 507 17 91. 17 91 ga telefon qilaverasizlar. Xo'p. Keyin sotilganlarni ko'raylik. Axir berishdi. Qirg'iz bozor, tuyoqlarni qarang. 15 million 200 mi? Bunga, qoraga. 15 million 300. Dollari 120 ga yaqin chiqadi. Ha, bitta xolosmi? Naryoqdami? Bu nechi pul bu? 17 million kami bormi? Qolganlari qayda? Bayliq turganlarmi? Bittasi baliq, bittasi. Mana shunaqami ular ham? Kichik kichikroq. Nechi pullik ular? 15 million. 15 million kam, undan kichikroq. Telefon nomeringizni aytib qo'ying-da yana. 95lik. 95lik 051 051 79 89. 79 89. Постоянный bo'ladi. Madiyar chekdamidi? Ko'tarma chekdan. Qilaverasizlar. Uni sotildimikin? Kimdan ekan nima? Bilmaysizmi? Egalari qayda ekan? Novvoslar. Nechi pul berdingiz? O'zingiz olib qo'ymang qo'shib. Yo, siz chiqmaysizmi molim chiqayapti. Nechi pul berdingiz? Ha? 14 million 200. 4 million 200. O'ylab bir 10. Tog'da chiqadi 15 ga yaqin. Rustamga berib. Bo'g'oz ekanmi? Bo'g'oz ekanmi bu? Bo'g'oz. Necha oylik ekan? Bu Suti ham bor ekan-ami? Hali hali inaqaga chiqarib yuboramiz. Necha pul beryapsiz? 16 million 200 ming so'm. Mana shu nimaga chiqarib yuboring? 16 million 200. Aka, Diyorbek 16 million 200 ga berilyapti. Doniyor aka, Bolasi yo'q ekanmi? Yakka sigir ekan, bolasi yo'q ekan. Bo'g'ozmi yo'q? 15 deydimi? 15 millionga berilmayapti ekan. Bo'ylari bu 15 atrofida chiqqan kichkinasi. Nechta tuqqan ekan u?